Agar bir inson bir shaxsni jamoaliga mahliyo bo'lsa, undan kelayotgan ozorni sezmas ekan. Unga yaxshi bo'lib ko'rinavar ekan o'sha. Buni oshiq mashhurlarda ham ko'ramiz-ku. Oshiqlar mashhurlaridan kelayotgan ozorni ham yaxshi ko'rib ketaveradi. Mashhurqasi uni jirkib bersa ham, undan arasib ketib borsa ham, u ham unga bir lazzatlik narsa tuyuladi. Qanday jirkib yotadi bir qizlar mana bir yigitlarni, u yigitlarni ko'rasiz, irshayib turaveradi shu qizning orqasidan yana. Nima uchun? Chunki u yaxshi ko'radi. Muhabbat mana shunaqa narsa ekan, mahbubizdan sizga kelayotgan narsani sizga yaxshi ko'rsatib qo'yadi. Ya'ni jamol shunaqa narsa ekan demoqchiman. O'sha jamoli uni sizni xushingizda oladi, undan nima kelsa ham sizga chiroyli ko'rinaveradi. Ana shunga o'xshash vallohi masalan a'la aytayapmiz. Allohni jamil deb bilsangiz, uni yaxshi ko'rasiz. Yaxshi ko'rganingizdan keyin undan kelayotgan hamma narsa sizga jamil bo'laveradi. Qadardan kelayotgan narsa ham sizga jamil bo'laveradi. Ana yuqorida aytgandek quloqni kesilsa ham shayib chiqsa yo'q, o'zi eshitmay qolganda bu quloq deb turaveradi dedi-ku. Ana shunga o'xshash kerak inson. Alloh sizni nimangizni olib qo'ysa, boshingizni uzadimi kerak bo'lsa, farzandingizni oladimi, halolingizni oladimi, molingizni oladimi, nimani olsa ham hech qisi yo'q. O'z shunaqa bo'lish kerak deb turish kerak. Allohni jamil bilgandan keyin. Endi bu ismdan bandaning nasibalari nima? Shunga qaraymiz. Birinchidan, Allohni jamil deb bilgan banda, Allohni qadariy hukmlarimi, shar'iy hukmlarimi, hamma narsasini jamil deb qabul qilish kerak. Va yaxshi ko'rish kerak. Uni qabih deb yomon ko'rmaslik kerak. Qadariy hukmlari deganimiz sizni boshingizga kelayotgan sinov, musibatlar, imtihonlar. Alloh jamil. Bular ham sizga jamil. Yaxshi deb qabul qiling. Yaxshi ko'ring, yomon ko'rmang. Allohning shar'iy hukmlarini ham xuddi shunday jamil deb qabul qiling. Hech qachon shariat ahkomlarini yomon ko'rmang va uni qabih sanamang. Siz ko'zingizga shunaqa ko'rinsa ham bilingki, u sizga yaxshilik. Chunki agar bir inson bir shaxsni jamil deb bilsa, undan kelayotgan hamma narsa unga jamil ko'rinaveradi. Bir misolda aytiladi, bir erkak sartaroshxonaga kiribdi soch oldirish uchun. Qarasa, sartarosh chiroyli bir yosh qiz ekan. Haligi qiz uni sochini qirayotgan paytda tiq quloqiga tiyib kesib yuboribdi. Uzr, quloqingizni kesib yubordim desa, u qizni jamoliga termilib o'tirgan erkak sezmay ham qolgan quloqining kesilganligini. O'shanda aytgan ekan deyishadi-da, hech qisi yo'q, o'zi bu quloq yaxshi eshitmasdi, tagidan ovorsang ham mayli degan ekan. Bu bir zarb masal, lekin haqiqatda shunday bo'ladi odatda. Bir inson birovni chiroyiga mahliyo bo'lsa, o'shandan kelayotgan ozorni sezmaydi. Ozor ham unga yaxshi bo'lib ko'rinaveradi. Bunga o'zi bo'lgan bitta voqea Qur'onda Yusuf alayhissalomning qissasi. Ayollar Yusuf alayhissalomning jamolini ko'rishgan paytda Alloh oyatda aytdiki, qattona aydiyahunna. Qo'llarini kesdilar, kestilar emas, qattona parchalab tashladilar. Xuddiki haligi olmani to'g'ragandek to'g'rib tashlashgan. Lekin sezishmagan. Ko'ryapsizmi? Agar bir inson bir shaxsni jamoliga mahliyo bo'lsa, undan kelayotgan ozorni sezmas ekan. Unga yaxshi bo'lib ko'rinaverar ekan o'sha. Buni oshiq mashhurlarda ham ko'ramiz-ku. Oshiqlar mashhurlaridan kelayotgan ozorni ham yaxshi ko'rib ketaveradi. Mashhurqasi uni jirkib bersa ham, undan arasib ketib borsa ham, u ham unga bir lazzatlik narsa tuyuladi. Qanday jirkib yotadi bir qizlar mana bir yigitlarni, u yigitlarni ko'rasiz, irshayib turaveradi shu qizning orqasidan yana. Nima uchun? Chunki u yaxshi ko'radi uni. Muhabbat mana shunaqa narsa ekan, mahbubizdan sizga kelayotgan narsani sizga yaxshi ko'rsatib qo'yadi. Ya'ni jamol shunaqa narsa ekan demoqchiman. O'sha jamoli uni sizni xushingizda oladi, undan nima kelsa ham sizga chiroyli ko'rinaveradi. Ana shunga o'xshash vallohi masalan a'la aytayapmiz. Allohni jamil deb bilsangiz, uni yaxshi ko'rasiz. Yaxshi ko'rganingizdan keyin undan kelayotgan hamma narsa sizga jamil bo'laveradi. Qadardan kelayotgan narsa ham sizga jamil bo'laveradi. Ana yuqorida aytgandek quloqni kesilsa ham shayib chiqsa yo'q, o'zi eshitmay qolganda bu quloq deb turaveradi dedi-ku. Ana shunga o'xshash kerak inson. Alloh sizni nimangizni olib qo'ysa, boshingizni uzadimi kerak bo'lsa, farzandingizni oladimi, halolingizni oladimi, molingizni oladimi, nimani olsa ham hech qisi yo'q. O'zi shunaqa bo'lish kerak deb turish kerak. Allohni jamil bilgandan keyin. Qadimda bir shoir qora ayolni yaxshi ko'rib qolgan ekan. Keyin o'shanda bir she'r aytadi: "Uhibbu li hubbiha sudana hatta uhibbu li hubbiha sudal kilabi." Men o'sha qora ayolni yaxshi ko'rganimdan hamma qora voylarni yaxshi ko'rib qoldim deydi. Hatto uni qoraligini yaxshi ko'rganimdan qora itlarni qoraligini ham yaxshi ko'rib qoldim degan. Mana qarang, bitta qora ayolni yaxshi ko'rgani uchun hamma qora voylarni yaxshi ko'ryapti va qora itlar ham ko'ziga o'shani qoraligini eslatib ko'rgan paytda qora itlarni ham yaxshi ko'rib qolyapti. Allohni jamiy bilgan inson mana shunaqa bo'lishi kerak. Hech qachon qadardagi, shariatdagi ahkomlar uni
ko'ziga qabih bo'lib ko'rinmaydi, aksincha jamil bo'lib ko'rinadi. Aks holda inson Allohning jamolidan qalbi ko'r degani shuni bilmaysiz. Masalan, bugun ba'zi odamlardan eshitasiz, "Ha, qop-qora rodopaga o'xshamay o'yildi. Men maymunga o'xshab soqol qo'ymay o'yildi" deb musulmonlarni Bu musulmon uni o'zining ixtiyori bilan qilayotgan ish emas, shariat unga buyurgan ish uchun yomon ko'radi. Bu qop-qora bo'lib yurganini, rudopaga o'xshab yoki shu soqol qo'yib sen islohingda maymunga o'xshab yurishligini shariat unga aytgan. Sen qalbing demak Allohning jamolidan ko'r. Allohning jamolidan ko'r qalblargina Alloh buyurgan ahkomlarda jamil deb qabul qilinmaydi. Ko'ziga uni qabih bo'lib ko'rinadi, uni yomon ko'raveradi. Buni misolini sizga aytaymi? Ayollarda ba'zi fe'llardan buni misolini tushunishingiz mumkin. Masalan, bir ayol erini rashk qilsa, eri keyin bir chiroyli, oppoq, nozik bir qiz bilan o'tirganini ko'rib qolsa yoki shu bilan gaplashayotganligini. Ayollar ana shu paytda o'sha ayolni uni yomon ko'rgani uchun uni go'zalliklarini yomonlab sifatlay boshlaydi. Masalan, uni oqligini yoki nozikligini kaltakesakka o'xshamay o'yildi deb gapiradi. Qarang, aslida u oqlik yoki noziklik go'zallik ramzi, to'g'rimi? Lekin uni yomon ko'rgani uchun ana shuni yomonlay boshlaydi. Mana shu misol deyapman. Allohning jamolidan qalbi ko'rlarga tushadi. Ular Allohni yomon ko'rgani uchun Allohning shariatdagi mana shunaqa ahkomlarga amal qilayotgan odamlarni ham yomon ko'rib, maymunga o'xshamay o'yil, rodopaga o'xshamay o'yil deb gapiradi. Shuning uchun aytayapmiz, bular fitrati chapparilgan odamlar. Mana gung qo'ng'izlar, pashshalar qayerda gungni hidi chiqsa o'sha yerga uchib kelganidek, bular qayerda o'shanaqangi bir razolat bo'lsa, yarim yalang'ochlik, fahsh munkar ana shu yerga uchib boradi. Qayerda bir shirinlik bo'lsa, u yerda uni ko'ngli siqilib ketaveradi. Gung qo'ng'iz toza joyda yasholmaydi, shuni biling. Gung qo'ng'iz gullarni ichida, atir sepilgan joylarda o'tira olmaydi. O'z nomidan u gung qo'ng'iz. Odamlar ichida ham mana shu gung qo'ng'izlar bor. Ular poklik, hijob, ikki kishiga o'zi tabiiy bir fitrati bo'lgan soqol, bamlaq narsalarni ko'rsa jin qo'zib ketaveradi. U illoki ana shu axlatxonada o'tirish kerak, fohishaxonada, mayxonada, munkarni ichida ana shunda ko'ngli xotirjam bo'ladi. Bu fitrati chapparilgan odamlar. Demak, inson Allohni jamil deb bilsa, hamma undan kelayotgan qadariy shariy ahkomlardan shuni yaxshi ko'radi va Alloh uchun ularni berishga tayyor bo'ladi. Oshiq mashhurlarda eshitasiz, uni jamoli meni asir oldi degan gap bor. Bitta ko'rishda uni chiroyliligidan yaxshi ko'rib qoldim deydi. Agar Allohni jamolini sen qalb ko'zing bilan ko'ra olsang, jamilligini, u seni asir olishi kerak. Uni yaxshi ko'rib qolishing kerak va u uchun hamma narsani berishga tayyor bo'lishing kerak. Oshiqlar mashuqasi uchun hamma narsani berishga tayyor bo'ladi. Ana shunda tushunasiz sahobalarni qanday ular Alloh uchun hamma narsadan voz kechilgan, jonidan, ahlidan, molidan, chunki ular Allohni jamolini qalb ko'z bilan ko'rgan. Agar biz ham Allohni jamolini qalb ko'z bilan ko'rsak, uning uchun hamma narsalardan voz kecholamiz, uni yaxshi ko'ramiz. Ibn Qoyyim rahimahulloh aytadilar, barcha jamol borlig'ida Allohdan bo'lgandan keyin, Allohniki bo'lgandan keyin hamma narsadan ko'ra yaxshi ko'rinishlikka haqlik zot u bo'lmaydimi deganlar. Sen chunki biror narsani jamoli uchun yaxshi ko'rib qolyapsan-ku. Endi unga jamol bergan yaxshi ko'rmaysanmi? Albatta, u senda muhabbat paydo qilish kerak va u uchun hamma narsaga tayyor bo'lishing kerak.